Yur, yo'li bo'yiga chiqib olaylik. Yo'lda yuramiz tekisligini. Vay bu, shuna bu, yangi qurilgan asfaltmi? Tekisligini, vay bu, bular ne? Qo'yil lekin zo'r qilishibdi. Gap yo'q. Vay, zo'r asfalt. Ustalarga gap yo'q, ustalar. Zo'r qurishganda bu asfaltda. Vay, mana nima? İbi iyi ana benzer. Ya bu çukur mu? Ne bu? Ne? Ya gay bu yangi paletes ki özümüzde işlep çıkarıldı. Zor bu. Ya beni de yeni bir de böyle kankı. Nice paletes kiler kıp. Aynı de şoförlerimiz tatayıp qulab qolishmasin yangi asfalti tekisda deb ko'paytirishganda baraka topsin bu ideyani o'ylab topganlar. Mana yana bitta ha, mayli pastroqqa chiqaylikchi, sentroqqa nimalar bor ekan, qanaqa ekan. Mana bu bo'lsa bo'lib asfaltni qalinligini 25 santimetr chiqadi-ya. Voyni zo'rku. Ammo mana bu yerga 5 ketdim. Mana stoyankani ajratishi qo'yilishibdi. Yer sathidan 25 santimetr pastga joylashtirishibdi. Maladets! Bunaqasini Amerikada ham o'ylab topishmagan. Zir! Rafiya ustalarga. Zir ekan, zir loyiha. Gap yo'q buni. Chet elliklar ko'rsa jinni bo'lib qoladi, jinni. Ular ham bu narsani o'zlarida sinab ko'rishadi. Bunaqasi hali bo'lmagan. Zir, maladets. Bitta bo'lmasa bizni top kanalga obuna bo'linglar, biz sizlarga top kanalimizni topshiramiz.